Ko'rib turganimiz Hasan va Husan shaklidagi katta adinka adnami qilib qurilgan uchastkalarimiz 12 sotix maydonga joylashgan bo'ladi. Ko'rib turganingizda yonma-yon joylashgan. Eng qizig'i bu uchastkamizda sotilmaydi, arendaga beriladi. Ya'ni xohlasanglar bog'cha, xohlasanglar mehmonxona deysizlarmi yoki boshqa qanaqadir biznes proyektinglar bormi, har qanaqasiga arenda bo'yicha gaplashsa bo'ladi. Manzilimiz Sergeli Olchazor mahallasi, ya'ni 14-B kvartalda joylashgan. Ko'cha taraflama ham ko'rishimiz mumkin. Katta zeleniy zonalariga ega bo'ladi. Har bitta uyimizning maydoni 350 kvadrat metr, hammasini alohida yonida darvozaxonalarni ham ko'rishimiz mumkin. Har qanaqa proyektga moslasanglar bo'ladi. Menimcha bog'cha bilan gostinitsaga juda ham zo'r. Binolarni birma-bir tushuntiradigan bo'lsam, birinchi etaj kirishimiz mana shunaqa katta hol bilan boshlanadi. Yonida zal, mehmonxonani ko'rishimiz mumkin. Razmerlari juda ham katta ishlangan, har qanaqa planirovka zo'r bo'ladi. Kuxnyani ham ko'radigan bo'lsangiz, juda ham katta razmerda, bog'cha uchun juda ham zo'r. Bundan tashqari birinchi etajda bitta katta yotoqxonasi alohida sanuzil bilan birga, bitta umumiy sanuzil va bitta basseynni ko'rishimiz mumkin. Sauna va sanuzillar bilan birga bo'ladi. Binoning tagida podvollari ham bor. Ikkinchi etajga keladigan bo'lsak, ikkinchi etajimiz mana shunaqa katta hol bilan boshlanadi. Holda o'zini ham bir nechta xonalarga yana bo'lsanglar bo'ladi. Uni o'zida 4 ta xona joylashgan, ya'ni 3 ta katta yotoqxonasini ko'rishimiz mumkin. Hammasini yonida alohida sanuzillari bor, razmerlari katta ishlangan. Bundan tashqari ikkinchi etaj o'zida yana bitta kuxnyaga ega bo'ladi. Xohlasanglar uni ham yotoqxona qilib olishingiz mumkin. Ko'rib turganda planirovkalari xohlasanglar mehmonxona, xohlasanglar boshqa biznes proyektga zo'r bo'ladi. Pastdagilar nomerini qoldiramiz, bemalol savdolashib olsanglar bo'ladi. Ko'rib turganimiz Hasan va Husan shaklidagi katta adinka adnami qilib qurilgan uchastkalarimiz 12 sotix maydonga joylashgan bo'ladi. Ko'rib turganingizda yonma-yon joylashgan. Eng qizig'i bu uchastkamizda sotilmaydi, arendaga beriladi. Ya'ni xohlasanglar bog'cha, xohlasanglar mehmonxona deysizlarmi yoki boshqa qanaqadir biznes proyektinglar bormi, har qanaqasiga arenda bo'yicha gaplashsa bo'ladi. Manzilimiz Sergeli Olchazor mahallasi, ya'ni 14-B kvartalda joylashgan. Ko'cha taraflama ham ko'rishimiz mumkin. Katta zeleniy zonalariga ega bo'ladi. Har bitta uyimizning maydoni 350 kvadrat metr, hammasini alohida yonida darvozaxonalarni ham ko'rishimiz mumkin. Har qanaqa proyektga moslasanglar bo'ladi. Menimcha bog'cha bilan gostinitsaga juda ham zo'r. Binolarni birma-bir tushuntiradigan bo'lsam, birinchi etaj kirishimiz mana shunaqa katta hol bilan boshlanadi. Yonida zal, mehmonxonani ko'rishimiz mumkin. Razmerlari juda ham katta ishlangan, har qanaqa planirovka zo'r bo'ladi. Kuxnyani ham ko'radigan bo'lsangiz, juda ham katta razmerda, bog'cha uchun juda ham zo'r. Bundan tashqari birinchi etajda bitta katta yotoqxonasi alohida sanuzil bilan birga, bitta umumiy sanuzil va bitta basseynni ko'rishimiz mumkin. Sauna va sanuzillar bilan birga bo'ladi. Binoning tagida podvollari ham bor. Ikkinchi etajga keladigan bo'lsak, ikkinchi etajimiz mana shunaqa katta hol bilan boshlanadi.